Bismillah, elhamdülillah, ve salatu vesselam ala Resulillah. Savolda aytibdilar, meni iki egizak qiz farzandim tug'ilib olamdan o'tdi. Shu farzandlarimni qiyomatda ajri bormi? Ko'pchilik aytadiki, aqiqa qilingan bo'lsa ajri bor emish, aqiqa qilinmagan bo'lsa ajri yo'q emish degan gapni aytadilar. Bu savolda bir maqsadni oldin biz yaxshi aniqlab olishimiz kerak. Ya'ni bu farzandlarimni ajri bormi deganda, shu farzandlari olamdan o'tganligini ota-onaga ajri bormi demoqchimilar yoki u farzandlarga o'zi bir ajr bo'ladimi qiyomatda? Ya'ni farzandlar o'zi bir jannatga kiradimi demoqchilar. Shu ikki narsani ham bayon qilamiz inshaalloh Alloh qodir qilgancha. Undan oldin aytib qo'yamizki, lekin savolni oxirida aytilgan qismi mutlaqo bekor gap. Na Qur'onda, na sunnatda yo'q gap bu. Ya'ni aqiqa qilingan bo'lsa bo'ladi, aqiqa qilinmagan bo'lsa bo'lmaydi degan gap. Chunki aqiqa o'zi farz emas. Aqiqa sunnat. Sunnat ishni qilmaganiga unaqa ajridan mahrum bo'ladi. Bu bo'ladi degan gap bo'lmaydi. Balki hadislarda umumiy kelgan. Masalan, Alloh taoloning so'zida hattoki Alloh taolo oyatda aytadi: "Va lanabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'i wal amwali wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat." Qasamki biz sizlarni imtihon qilamiz deydi. Ba'zi bir qo'rqinchlar bilan imtihon qilamiz. Ochlik bilan imtihon qilamiz. Va meva-chevalar va ba'zi jonlarni noqis qilish bilan ham imtihon qilamiz deydi. Jonlarni noqis qilish degani ana shu insonning yaqinlarini birin-ketini Alloh taolo jonini olib qo'yaveradi. Shu jonlarni kamaytirish bilan ham sizlarni imtihon qilamiz deydi. Va bashiri sabirin. Ana shunda imtihonda sabr qilganlarga bashorat berib qo'ying degan. Ular kim sabr qilganlar desa, alladina ida asobatuhum musibatun qalu inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Ularki ularga bir musibat yetsa, inna lillahi va inna ilayhi rajiun deyishadi. Har birimiz Allohdan, biz Allohga qaytuvchimiz deyishadi. Ulayka alayhim salavatun min robbihim va rahma. Ana shularga robbilari tomonidan mag'firat va rahmat bordir. Ulayka humul muhtadun, ana shular hidoyatlangan insonlardir deydi. Demak, Alloh buni ajratib o'tirmadi mana. Ba'zi jonlarni kamaytirib imtihon qilamiz sizlarni deganda, keyin o'shandan keyin mag'firat, rahmat, hidoyat va'da qilganda, aqiqa qilgan bo'lsa degan narsani aytib o'tirmadi. Farqi yo'q, aqiqa qilganmi, aqiqa qilmaganmi, faqat bir shartni qo'ydi. Va bashiris sabirin, shunda sabr qilganlarni dodvoy solmagan. Men nima gunohim bor edi demagan, nimaga bir begunoh bolamni o'ldirding demagan, shu sabr qilgan. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun degan. Ana shunday degan shartni qilganlargina yuqoridagi ajrga erishadi, tamom. Boshqa sharti yo'q uni. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayollarga ma'ruza qilganlar: "Ma min imro'atin yamutu laha thalathatun min al-walad" illa adkhalaha Allohu bihim al-janna. Qaysiki ayolning 3 ta farzandi o'lsa, o'shalar sabab Alloh u ayolni jannatga kirgizadi deganlar. Albatta, ayol musulma bo'lsa, tauhiddagi ibodatdagi ayol bo'lsa, ya'ni. Shunda ayollar biri so'raydi: "Vasnan ya Rasululloh, ikkita bo'lsa-chi?" deydi. "Vasnan ikkita bo'lsa ham" deydilar. Faqat yuqoridagi sharti bilan sabr qilsa, ya'ni Allohdan shu ajrini umid qilsa. Boshqa bir rivoyatda kelgan va bu bolalar balog'atga yetmasdan o'lgan bo'lsa. Lam yablug'ul hins, balog'atga yetmasdan o'lgan bo'lsa deb kelgan. Va bu faqat onalarga emas, boshqa bir rivoyatda kelgan ma minan nasi muslimun. Qaysiki bir musulmon inson deb kelgan. Ya'ni erkak bo'lsa ham, erkak ham sabr qilsa, 3 ta farzandi yoki 2 ta farzandi olamdan o'tsa, ana shunda sabr qilib bersa, Alloh o'sha sabab uni jannatga kirgizadi deganlar. Mana bunda ham Rasululloh aqiqa qilganmi, aqiqa qilmaganmi qaytlab o'tirmadi. Bu umumiy demak. Bu narsa inshaalloh shuning uchun umumiy, bunda hech qanday qaytlanish yo'q, faqat yuqorida aytilgan sabr va Allohdan ajr umid qilish va inson o'zi musulmon bo'lishligi shartlarigina qo'yilnadi. Va mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlarini ham shuning uchun ko'p farzandlari vafot etgan. Alloh kishiga jannatda bir oliy darajani bir nasib qilish uchun ko'p shunaqa imtihonlar bilan sinagan. Rasulullohni hayotliklarida hamma farzandlari vafot etib ketgan. Bir Fatima onamizgina u kishidan keyin qolgan.
Va yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qizlarining bir qizlarini bir bolasi ham Rasulullohning hayotligida vafot etgan. Bu qizlar Rasulullohga keyin inson bir insonni jo'natib Rasulullohga meni oldimga keling, bolam vafot etyapti deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Fal tasbir val tahtasib." Sabr qilsin, Allohdan ajr umid qilsin deganlar. Mana shu shartni qo'yganlar. Aqiqa qilgan bo'lsin, aqiqa qilmagan bo'lsin demagan. Sabr qilsin, Allohdan ajr umid qilsin deganlar. Demak, birinchi ma'no mana shu. Ammo endi farzandni o'zi qiyomatda hukmi nima bo'ladi desa, ahli sunna val jamoa e'tiqodida musulmonlarning bolalari inshaalloh ular jannatda. Chunki mana shular sabab Alloh ota-onasini jannatga kirgizaman deb turganda, u bolani o'zini jahannamga kirgizadimi? Musulmonlarning bolalari jannatda. Bunda inshaalloh ahli sunna val jamoa o'rtasida ixtilof yo'q. Kofirlarning bolalarida ixtilof bor. Kofirlar bolalar qayerga boradi? Jannatga boradimi, jahannamga boradimi yoki qiyomatda ularni imtihon qilib ko'riladimi? Bu masalada ixtilof bor. Vallohu a'lam.